Assalomu alaykum, qadrli podpischilar va kanalimiz mehmonlari. Bu videoda Rover stanovi haqida, ya'ni bu stanovni 2021-yil olib kirishdi Italiyadan. Stanov hali yangi, endi mana nalatchikka o'rnatyapti to'g'riroq. Mana shu narsalari. Stanov Rover italyanskiy, narxi 10 million rubl ekan. Plus minus chapcha o'ynaydi, endi 10 million rubl dedi, olib kelib o'rnatishi bilan birga. Bunda prisadka qiladi, ya'ni teshadi tevadan, keyin to'rtta yondan RS bor. Mana RS yaxshi ko'rinmayapti. Keyin magazini 13-tari ekan, ya'ni 13-ta freza tushadi. Bir vaqt o'zida avtomatik ravishda almashtiriladi. Italyanskiy kachestvo deydimi? Shunaqa ekan. O'zlarida vakuumlar ekan, ya'ni ustiga qo'yiladi nimadir. Vakuumni bezatdi. Xo'sh, o'rnatib bo'lgandan keyin ishlash xususiyatlarini ham ko'rsatib boraman. O'n million so'm. Mana shu stanok Rover A degan. Minutda nesting, ekstra nesting stanok turibdi. Mana shu Rover A, bu ham katta formatda. Bütün işlerde nima qiladi? Frezirovka qiladi. Modisi esa Germaniyada ishlab chiqarilgan. Bu ham o'sha bitta butun diski o'zi tilib, o'zi presat taqib, frezirovka taqib chiqarib yuboradi. Ular normasiga deta 60 yo'g'i 100 kvadratdan bir kunda 11 soat ishga. Bu 100 kvadrat. Bu 100 kvadrat chiqaradi.